Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My house kuzatib borayotganlar. Hozir sizlarga bitta kompaktni yevro uychani reklamasini qilib beraman, videosini. Bu joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan. Mahmud Tarobiy ko'chasida Orientir Karavan kafesi. Mana hovlini ko'rinishi ichkari tarafdan imorat. 4 xonadan iborat bo'lgan uycha. 3 sanuzeli bor. Hozir endi binoning ichiga kiramiz. 210 kvadratli imorat. U mana kirib kelishimizda zal bilan kuxni studiyni variant qilingan. Bu uyi tegida podvolida basseyni bor. Hozir men ko'rsataman. Bu mana kuxni. Birinchi qavatda sanuzel, kuxni va zal. Ochib yuborilgan studiyni variant. İkinci kavat ki kotarlamızı, ikinci kavat da üçte süper ney konuladı. Bana honelerle joylaş tartıbı. Kiçkine yine balkonçası yan var. Bu ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Ichida o'zini sanuzeli bilan. Bu общий санузел. Yana bitta spalniya komnata, bolalar uchun mo'ljallangan. Bu xona ham bolalar uchun. Ikkinchi qavatda 3 spalniya komnata, 2 sanuzel. Uy kichkina bo'lgan bilan juda ham udobni qilingan. Yashash uchun qulay. Hamma sharoitlar bor. Mana podvolda saunagacha qilingan. Saunadan ko'rinishi kichkinagina kompakt uycha. Bolalar uchun igravoy xona, bu podvolning yarmi qismi, yarmida basseyn qilingan, trenajyorni. Juda ham ixcham, chiroyli, qulay bo'lgan uy. Yakkasaroy tumanida 1.5 sotik 4 xona, binoni umumiy kvadrati 210 kvadrat metr. Sauna basseynlari bilan bu uychani narxi 165 ming boshlanish narxi. Azgina so'ralishadigan joyi bor. Demak, Yakkasaroy tumanida joylashgan Mahmud Tarobiy ko'chasida Orientir Karavan kafesi. Qiziqqanlar bo'lsa, marhamat 99 856 70 80
raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.